Mana yana bitta orzu. Nima, sen hozir rostdan sigir sog'moqchimisan? Shunaqa ham orzu bo'ladimi? Manga qara, Jalol, hech hayotingda sut ichganmisan? Ey, xullas, qara, Islom, bu orzu saniki, man aralashmayman, bilganingni qil. Qarada o'zingga. Ulug'bek jigar, hech sut ichganmisan? Yo'q, bu mani orzuyim emas. Eh, ketsang ketaver, tushundingmi? Kelinglar, hozir man sut sog'aman, lekin ichaman pichaman demalaring, tushundingmi? Ha, bu списка yozayotganda Ey, hammasi yaxshi ichmoqchi tuyulgandi, bo'lsalaring lekin do'kondan borgan olaring. sari biz ham jinni bo'lib qolmasak bo'ldi. Xursandligini qara, sigirni birinchi marta ko'rayotganga o'xshaydi. Mana sut, ichmaysanlar lekin. E, qiynayapsan sigirni. Magazindan suv ol, hech bo'lmasa. Ha, ichmaymiz. Bo'ldi, chalg'itmay tur, tez tez. Ulug', ichasanmi, jigar? Bo'l, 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 bo'l. Tezroq bo'l.